Mening yurtim telekanalida tongi dastur omon-omonda tomosha qilmoqdasiz. Barchaga xayrli tong. Bugun dushanba. O'ylaymizki, dushanba siz uchun og'ir kelmaydi, chunki siz uni biz bilan qarshi olmoqdasiz. Va biz yaxshi insonlarni qarshi olishda davom etamiz. Navbatdagi mehmonlarimiz Ali va Aliya seriali ijodkorlari, mahoratli aktyorlar, ya'ni Jamshid Murodov hamda Zilola G'ulomova. Marhamat, ularni kutib olamiz. Assalomu alaykum, xayrli tong. Yaxshimisizlar? Omonmisizlar? Assalomu alaykum, xayrli tong, xayrli kun. Va alaykum assalom. O'zingizga ham xayrli kun. Ko'rib turganimizda xursandmiz. Zilola opamni ko'rgan edik. Ana endi ular Jamshid aka bilan birgalikda, partnyorlar bilan birgalikda. Adashmasak, shu filmda birga shu turmush o'rtoqlar rolini ijro etgansizlar, er-xotin rolini, shunaqami? Shunday, shunday. Filmda. Faqat filmdami? Hayotda bo'lmay qolgan. Chunki kursdosh bo'lgansizlar, deb hisoblasam. Biz ko'p sarishmiz. 4 yil shuni yuzini ko'rib o'qishga majbur bo'lganman. Bilardim men uchun o'qiganingni. O'qishga mana deb kelganingni. Albatta, rostini aytsam, Ali va Aliya serialida ishlash jarayonlari juda ham maroqli kechdi, chunki rejissyori kursdoshimiz, partnyorim kursdoshim, atrofdagi odamlar deyarli parallel o'qigan kursdoshlarimiz va o'sha davrni eslab, o'sha san'at institutida o'qigan paytlarimizga qaytib, shunaqa mazza qilib, miriqib, hech qanaqa kompleksiz ishladik. Rejissyor Ravshan Nurmuhammedov bizni kursdoshimiz, yosh, juda ham talantli, serqirra ijodkor, ham qo'lida qalami bor inson. Ssenariy muallifi Anvar Namozov. Anvar Namozov hamda operatorimiz Baxtiyor. Qolaversa, undan tashqari kompozitor Shuhrat Zakirov. Rostini aytsam, bu serialda to'g'ri bosh rollarni debyutant aktyor va aktrisalarimiz ijro etishyapti, lekin juda ham mahorat bilan rol ijro etishyapti, chunki ular ham aynan san'at oliygohini talabalari hisoblanadi. Ya'ni ko'chadan kelgan konfetkalar emas, aynan sinovlardan o'tib, kastinglardan o'tib, keyin rolga tasdiqlanishgan. Umuman qilib olganda, serial eng avvalo insoniylik haqida, mehr muhabbat haqida va real voqealarga asoslangansa mubolag'a bo'lmaydi. Chunki Ravshanni o'zini nima deydi, ruschasiga aytganda fishkasi bor, maishiy bit temalardan doim qochib yuradi. Chunki ko'p hozir tomoshabinlarimizga ochiqni aytsam, yana serial qo'ysa qaynona kelin mavzusimi, yana urush janjalimi, yana rashk qilgan, yana boshqa boy kambag'al. Yo'q, bu serial mutlaqo maishiy mavzudan yiroqda. Shu sabab bo'lsa kerakki, tomoshabinlarni diqqatini jalb qila oldim menimcha va juda ham yaxshi ketyapti. Yaxshi ketyapti. Xo'sh, endi yashna, savollaringizni agar xafa bo'lmasangiz, birozdan keyin davom ettirsak, juda ham mazmunli suhbat bo'lyapti va oldinda bizda reklama, ruxsat bersanglar, undan so'ng yana suhbatga qaytamiz. Albatta. Mayli. Azizlar, omon-omon ko'rsatuv davom etadi. Biz yana efirdamiz. Mehmonlarimizni yana bir bor tanishtirib o'tamiz. Mahoratli aktyorlar Jamshid Murodov hamda Zilola G'ulomova. Ushbu serialdagi kelin endi aynan sizlarning obrazingizga ham to'xtalsak. U yerda qanday xarakterni yorqin ravishda bizga yoki umuman o'sha tomoshabinlarga ko'rsatib beryapsiz? Umuman nimalardan ko'nglingiz to'layapti? Nimalar sizni to'ldirmayapti? Agar shunaqa joylari ham bo'lsa. Mana ko'nglingiz to'lmayotganini aytmayman, faqat intilasiz. Xotin sifatida to'layapti. Hozirchaning. Hozircha. Oxiri yana ancha bor hali. Hali syomkalar. Ko'rishadigan joylarimiz bor. Endi obrazga keladigan bo'lsak, Ravshan rejissor birinchi marta ssenariyni yuborganda, shunaqa rol deganda o'qib chiqqanimda salbiyroq deganda, har doimgidek. Men bir xafa ham bo'lgandim. Yana salbiymi deb. Lekin syomka boshlanishidan oldin qandaydir bir o'zgarishlar bo'lib, salbiy obrazdan bir komedik obrazga o'tib ketdi. Bilmadim nimaga Ravshan shu yo'lni tutdi. Lekin o'zimga ham ma'qul bo'ldi. Boshida to'g'risi syomkani ko'rgan, ssenariyni o'qiganimda ham yoqmagandi. Syomka jarayonidan keyin Zilolamanga bir ikkita istoriyada yuborganda o'zim hayron qolgandim. Komediyani chiqibdi deb. Serialni ko'rgandan keyin boshida ozgina g'alamisroq tuyuldi komediyani, chunki birinchi marta o'zim komediya sinab ko'rdim, chunki har doim salbiy rol, jiddiy rolda chiqardim. Keyinchalik o'zimga yoqib qoldi, hozircha yaxshi ketyapti deb o'ylayman, chunki Ravshan aytgandek, ko'rpani o'zimizga tortishni boshladik serialda. O'zgartirishni deydik. Balkim shuni nazarda tutib shuni qilgandir, chunki hamma jiddiy serialda. O'ta jiddiy ko'psi, chunki voqealar shuni talab qilyapti. Lekin biz ikkalamizning obrazimiz odamlar yuziga kulgi keltiradigan bir
yaxshi bir rol chiqyapti deb umid qilamiz. Endi bahona yaxshi ko'rasmish qilib. Juda ham. Zirinimiz zo'r. Juda ham. Ko'rishimiz zo'r. Men qattiq gapirolmay yo'q, xotinim bor. Yo'q, ya'ni obrazda, ya'ni serialda. Obrazda albatta, albatta er xotin bo'lgandan keyin. Endi Zilolaxonov bilamiz, juda ham ana o'tkir rollarni ko'p ijro qilganlar, ish qilib qiynamayapsizmi? Yo'q, biz birgalikda umuman qiynalmaymiz. Chunki rol obraz borasida qiynamayapsizmi hozir? Yo'q, rostini aytsam umuman olganda ochiq gap aytaman, hatto senga ham bu gap hali aytmagandim. Shu partnyoring Jamshid bo'ladi degan uchun shaxsan rozilik berganman shu rolga. Roshan ssenariyni tutqizganida qo'limga ofisga borib gaplashganimizda nimaga dedim, bosh rol emas dedim, kursdosh dedim. Ikkinchi darajali rol desamiz, lol, mamnaqa, lekin sizlarni liniyalar do qildim Jamshid. Jamshid bo'lgani uchun o'ynayman dedim va syomka jarayonlarida o'zimiz bilmagan holda hattoki ssenariydan tashqariga chiqib ketib improvizatsiya qilib, ana va vkus vaysi qilib ketdik, ana mazasini tushunib olib, rejissyor ham kerak bo'lib qoldi. Ravshan faqat tomosha qilib o'tiradigan bo'lib qoldi bizda. Hatto biz Jamshid kelamiz, maydim qarab turgan dedik bir-birimizga. Hali dedim, bosh qahramonlar qolib ketib qolib, biz oldiga chiqib ketib qolamiz. Shuna ketyapti. Menimcha sizlar uchun ko'rishyapti. Shuning uchun ham hozir shu yerda. Biz uchun ko'rishyapti, qarindoshlarimiz. Keling, mana bunday qilamiz. Shu hozir bilamizki, ko'pchilik ushbu serialni mazza qilib tomosha qilyapti. Lekin ular orasida bexabarlar ham bo'lishi mumkin. To'g'ri aytganingizdek, ana o'shalarga eng qiziq joyini ko'rsatib bersak, aynan sizlarning obrazlaringiz misolida. Yoki o'zingiz improvizatsiya qilishingiz ham mumkin. Ha, unda qilishingiz ham mumkin. Ana o'sha er-xotin eng qiziq joylarida va urush sahnalari. Eng qiziq joylarini ko'rsata olamiz er-xotinni. Ya'ni xotining qiyofasini. Yo'q, urush, urush janjal aytayapman. Bir pasi yomon xayolga borasizlar, bu seni. Urushni nazarda tutdik. Shu biz siz o'ylagan narsani o'yladik deydi. Hech kim yo'q, bir o'zim xonada. Keling, keling. Kelavering, kelavering. Hech kim yo'q. Men ish yopib turaman. Bo'ldi. Bo'ldi. Kutyapmiz. Yashna. Qoching, qoching. Xotin keldi. Kim edi u? Feruzam, seni kelishingni qara oldindan sezdim. Qayerdan sezdingiz? Qadam tashlashingda? Qadam tashlashimda? Ha? Aldamay. O'tir jonim. Kim edi u? Nega kelding? Sog'indim. Men ham sog'ingandim. Tekshirgani keldim. Ish joyim ko'ryapsan-ku. Ha, ko'rdim. Sohiba, bizga ikkita choy olib keling. Xo'p bo'ladi. Sohiba? Kim u sohiba? Haligi kotibam? Kotibingiz? Ha? Ha. Kotibingiz borligi haqida aytmagan ekansiz. Necha yosh? 17. Nima? 92. Choy. 92 yoshmi? Olib keladi. Ha, onasi. 92 choy ichamizmi? Qon bosimingiz oshib ketmaydimi? Yo'q, sen kelding ko'chaga tushirib qo'yasan. Ko'rinishi qanaqa? Chiroyli. Nima? Choy. Chiroyli. Damlangan. Tanishdek aka, bu meni kotibam. Olib ketib qoldingizmi? Hammaning o'ziga bo'lsin. Birovni birovga olib qo'ymaydi. Ular kursdosh, birgalikda san'at oliygohida o'qishgan. Qani endi o'sha davrlarga ozgina qaytamiz, ozgina eslaymiz. Maylimi, iloji bormi? Albatta, eslaymiz. Qani kim qanday bo'lgan? Jamshidakiga. Talabalik oltin davrim deyishadi. Sizlarda ham shunday o'tganmi yoki bo'lmasam? Bizda hammasi bo'lgan. Ochlik davri bo'lgan, oltin davri bo'lgan. So'xlik davri bo'lgan. Oltin davri. Ayniqsa aktyorlik sohasida o'qiganlar hamma bilishadi. Bosh-bosh Zilola, Zilola qanday bo'lganlar, qani to'g'risini ayting. Zilola shunaqa bo'lgan. Ozgina boshqacha edi. Yoshroq edi. Nechtasi yurgan, nechtasi? Yurgan? Aha. Yo, bu yurmasdi, balki kasal. Yo, bularni ketlaridan kim yurgan demoqchiman. Ha, bu kishining ketlaridan. Siz ham bormi dedingiz ular ichida? Men spiskani oxirida edim. Lekin institutda ancha odam yurgan, orqaga qaramagan, oldinga qarab yurgan. Shuning uchun hozir mahoratli aktrisa. Shunday. Voy, ko'plar qolib ketganda orqaga qarab. Toshqa Jamshid aka qanaqa bo'lganlar? Zilolaxon? Men Yo'q, Zilolaxon deyapti. Ha, men Jamshid aka, adashib qoldim. Xo'p, Jamshid bir og'izni aytganda, mayli hozir kelinimiz ko'rayotgan bo'lsalar ham xursand bo'lsalar ham, xafa bo'lmasalar ham. Siz uchun. Siz uchun faqat hammasi. Aha. Jamshid bir og'izni aytganda qizlarni eng sevimli yigitlardan biri edi. Yo'q. Jentlmenga olib borib sug'urmasdan olib kelardilar. Hech kim bilan hech qachon yurmaganlar. Suv yo'q edi o'sha paytlar.
Lekin ketlardan yurishgan. Ketlardan yurishgan bilmayman. Nimasi yaxshi ko'ra o'qib-o'qining bola bo'lsa tavba qilaman. Shansa bo'ladi qilay. Juda ham qizlar ko'p yoqtirishardi rostdan ham, faqat ular qatorida men yo'q edim. Shaxsan. Lekin juda ham mahoratli aktyor edi. Edi. Hozircha bilmayman endi. Qanday aytyaptilar? Jam kechirdim, o'zim bilmayman. Qandaygi so'zlar. 50 yildan keyingi bo'ladigan suhbatimizdan bir parcha. Bir parcha yaxshi. Ozgina yodga oldik. Yo'q, haqiqatan ham juda ham mahoratli aktyor edi va mehnatdan hech qachon qochmas edi. Juda ham zo'r raqsga tushardi. Xolasinglar sinab ko'rishinglar mumkin. To'xtang, hozir juda ham faktlar ko'p ekan. Tekshirib ko'rish kerak. Tekshirib ko'ramiz. Raqsga tushmasin lekin, to'g'risi shu uchun har doim to'g'ralardim. Darslar zo'r tushardi. Sivile Tanguriyeva rahmatli ustozimizni. O'sha rahmatli uzoqdan olib ketganlar mahorat. Hozir bir o'y o'ynaymiz. Maylimi, iloji bormi? Bir-biringizni sifatlaringizni yoki bo'lmasa bir-biringiz to'g'risidagi haqiqatlarni sanab o'tishingiz kerak bo'ladi. Qani kim ko'proq? Faqat rostini, salbiymi yoki bo'lmasa kamchiliklar, yutuqlar hammasi o'sha kursdoshlik paytidagi holatlar bo'ladi. Kim to'xtab qolsa o'sha yutqizgan hisoblanadi. Voylasi sanab bo'lmasa yolg'on ham qo'shar ekamiz. Yolg'ondan qo'sh yo'q, mana bu sizga. Ularni ko'rsatib bemalol aytishingiz mumkin. Ko'zimiz yumilmasin. Endi qo'lingizni bigiz qilsangiz endi ilhom keladi. Aha. Ha, bu yo'q chaqlangan ekan. Xolasangiz ochishingiz ham mumkin. Osh. Yo, men emas. Parki o'rnimni tinch qo'yasan. Qaranglar, hattoki hozir aziz tomoshabinlarimiz albatta xafa bo'lishmasin. Juda ham nima deydi, o'zlarini erkin tutishyapti deb, chunki haqiqatan kursdoshlar bilan suhbatda bo'lish, kursdoshlar bilan syomkalarda ishtirok etish bu juda ham zavqli. Bor muammolarni unutasiz, o'sha davrga qaytasiz va qancha erkalik bo'lsa shuncha qilasiz. Alan Delon laqabli aktyor edi. Shunaqa taxallusi bor. Shunaqa taxallusi bor, hali ham. Nimadir uyda qolib ketgan bo'lsa, ustoz Munavvar opa, uzr, men bor, uyda qolib ketsam, uyda atlas gulli ishtonim bor, G'ulomova dirdilar. Hali ham shunaqalar. Hali ham shunaqalar. Umrlari uzoq bo'lsin, sizlar uzoq bo'lsin. Qo'sh. Javob. Aytamiz. Nega jamshidagi haqiqatlarni aytishga qo'rqyapti? Shirin ovqatlarni yeyish yaxshi ko'rardi. Qimmat ovqatlarni o'sha paytda hammani kuydirib yeyish yaxshi ko'rardi. Biz roltonni yeb yurgan paytimizda bu stoloviyaga kirib olib qozon kabob girdi. Endi bu hozir qozon kabob yeydi. Mana roltonni yeydi. Aytardim yo'q. Endi qaytardim. Shunaqa. Shuning uchun talabalar bemalol rolton, makaron yeyvering. Bemalol qozon kaboblar kiryapti. Kimi boshi kimi oxiri deyishadi-ku. Biz proyezdnoyda 76-chi avtobusga Vozgorodokdan osilib kelardik. Akam o'sha paytda 5000 so'mga taksida kelardilar. Endi hozir men taksida yuraman, peshkom yuraman, mashinasida yuraman. Jamshid. Haqiqatni aytdi-ku. Bunchalik mashq. Bunchalik. Sekin tepaga aytish. To'y harakatlarga o'tib ketishdi hozir. Yo, uni iloji yo'q lekin. Yana mamma endi? Yaxshi. Ozgina esi, o'sha paytda qiziq voqealar ko'p bo'lgani, kursdoshlik paytida baribir yana qattiq qo'l bo'lganlar, kirg'izmaydigan, hozir ham shunaqalar, kirg'izmaydi uncha-muncha. Kursda bir marta Jamshid, men, Dinara o'rtog'imiz navbatchi edik, navbatchilik qilinardi. Va kunlarning birida kechqurun endi bilasizlar, mahorat darslari juda ham kech tugardi, paq qitib svet o'chib qoldi. Shunda Jamshid telefonim qani deb telefonini kichiroq telefonlar bo'lardi u paytda, Nokia fonariga rosa kuchli edi. O'shani fonarigini yoqib olib, qop qorong'i auditoriyada telefonini qidirib yurgan. Fonari yo'q edi, telefonini qidirgan bular. Telefonim qani. Yaxshi, tashrif uchun tashakkur. Ali va Aliya seriali tomoshabinlar mehrini qozonsin, xalqning e'tiborida bo'lsin va yana yangidan yangi obrazlarni guvohi bo'lamiz. Salbiylashib ketmang Jamshid. Mana shu ko'ngilga qolsin. Rejissorlarga salbiylashtirmanglar. Yaxshi insonman. Qarashim shunaqa yomon faqat. Voqealar yaxshi ketayotgan ekan-da. Katta rahmat, sizlarga ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Yana omon-omon tonglarda ko'rishamiz ekan umid. Rahmat. Tashrif uchun tashakkur yana bir bor. Biz esa dasturimizni yong'oq sahifasi bilan davom ettiramiz.